Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana biz Jizzax viloyati Zafarobod tumani birlik qishloq fuqarolari yig'inidamiz. Tumani mana uyning orqa tomonidagi ekin maydoni. Mevali daraxt, mana suvlar arig'imizda yozin qishin bo'lar ekan. Mana suv Obod qishloq dasturiga kirgizilgan. Mana bundan bir necha yil oldingi yo'llarimiz rasvo edi. Hozir yo'llarimiz yaxshi bo'lgan. Mana olma daraxtlari. Mana bu darvozaxonaning kiraverish qismi mana boshlandi. Mana darvozaxonaga kirib boshladik. Mana hovlisiga kirdik. Mana bu yerda tut bor. Uzumlar bor, endi ekilgan gilozlar bor ekan. Mana ekin maydonlari, olmalar. Mana bu yerda esa qoroli anorlar bor ekan. Olma. Mana bu ko'rib turgan daraxtingiz Nokning payvand qilingani mana bu yo'ldan texnika bemalol kirib burilib chiqib ketishga yaxshigina sharoitlar bor ekan. Hovli 25 sotikdan iborat. Gaz endi oqim gaz yo'q, suyultirilgan gaz har 15 kunda kelib almashtirilib turadi. Suv, ichimlik suvi 150 metrlar masofada chamasi. Mana molxonasi. Gloz. Mana gloz daraxti. Anjir. Tut. Mana bu ekin maydoni. Mana hovli 25 sotikdan iborat. Yashash uchun hamma sharoit bor. Mana olmalar, anorlar. Tandirayvon mana bu. Mana bu o'tinlar qo'yadigan joylari. Mana bu yerdan ham bir darvozaxona tushadi. 6 metrmi 5 metrmi joyi bor ekan. Uy mana 5 xonadan iborat. Mana bu uy ozroq ta'mir talab ekan. Bu uyning patologi va stenasi ozroq ishlov berish kerak ekan. Bu uylar tayyor bo'lgan uylar. Mana bu terasga 5 xonadan iborat. Agar oluvchilar bo'lsa, mana uyning o'rta qismidan ikki tiyaganing o'rtasidan bo'linib sotilishi ham mumkin. Uyning narxiga kelsak 250 million deyapmiz. Endi shuni kelishtirib beramiz, kelishilgan holda. Oluvchilar bo'lsa 99lik 620 1984 raqamiga murojaat qilinglar. Faqat realni oluvchilar. Mo'ynoq. Sirlon ketdi naraqi.